Baraka topkurlar, baraka topkur. Bitta bir ikkita мошенник lar borda, ya'niki mani videomni ustiga, videomni xuyatomi, xuyvatomi, bir narsa degan anavi qo'yishibdi. Мазь геморрой uchun. Voy, ishonmanglar, mani rasmimni qo'ydi degani, bu haqiqiy dori degani emas. Haqiqiy Hemmartni telefon nomeri 78lik kod bilan 555 03 07 va mana bunday narsa hech qanday xuyvato puyvato emas. Baraka topkurlar, yig'ishtiringlar, мошенник lardan narsa olmanglar. Sizlar to'g'ri tushuninglar, bizlarni yomon otliqqa chiqarib qo'yasizlar. U 44 minglik qandaydir китайский мазь ni qo'yib qo'y, xuyvato. Voy, olmanglar o'shani. Man sizlarga og'zaki tushuntirib aytyapman. Telefon nomeri 78lik kod bilan 555 03 07. Uyingizgacha olib borib beradi. Ikki kurs olsangiz, yanada arzonroq qiladi. Xudo xohlasa, yana arzonlashtiramiz. Tushundingizmi?